kimyoviy reaksiya tezligi 28 test 5 litr hajmli idishda işte. reaksiya bo'ryapti a moddaga b modda qo'shilib C modda va d modda hosil bo'ladigan reaksiya reaksiyaning 10 gradusdagi tezligi 0.6 mol taqsim litr minutni tashkil etadi 10 gradusdagi tezlik 0.6 mol taqsim litr minutiga o'n gradusdagi endi 50 gradusda esa 4 mol d modda 5 sekundda hosil bo'ladi 4 mol d modda 5 sekundda hosil bo'larekan demak birinchi bo'lib 4 molni biz konsentratsiyaga o'ta olishimiz kerak 5 litr hajm bor demak 4 molni bo'ladigan bo'lsam 5 litrga 0.8 mol, mol taqsim litr kelib chiqadi 0.8 mol taqsim litr konsentratsiya o'zgaradi 50 gradusda 5 sekundda bu 5 sekundda oltmish sekunddai topadigan bo'lsam agar bu bir minutdagi konsentratsiya o'zgarishi ya'ni tezlik kelib chiqadi bir minutdagi tezlik demak 5 beshdan ko'ra 12 ikki martaga katta nol sakkizni o'n ikkiga ko'paytirishim kerak bu yerda demak 9.6 kelib chiqadi to'qqizu olti mol taqsim litr minut tezlik kelib chiqdi bir minutdagi tezligi endi bu ellik gradusdagi tezlik to'qqizu olti mol taqsim litr minut endi Van vangof bo'yicha tezliklarni nisbati tezliklarning nisbati gamma ning darajasida demak t 2 t 1 taqsim o'n degan formula bor ya'ni temperatura har 10 gradusga oshganda tezlik 2-4 marta oralig'ida o'zgaradi degan formula Xo'p, endi bu yerga qo'yadigan bo'lsak 50 dan 10 ni ayirsam 40 qoladi 40 ni 10 ga bo'ladigan bo'lsam to'rtinchi daraja gammani so'rayapti bizga. gamma noma'lum demak gammani dema, gamma to'rtinchi darajasi teng bo'lishi kerak 9.6 olti bo'lingan nol oltiga agar to'qqiz oltini nol butun oltiga bo'ladigan bo'lsam demak 16 kelib chiqadi bu yerdan 16. A, gamma ning 4 darajasi 16 ga teng bo'lish kerak degan tenglama kelib chiqdi qaysi sonni 4 darajasi 16? Albatta 2 ni. demak b variant to'g'ri bo'ladi 2 ning 4 darajasi 16 ga teng va temperatura koeffitsiyenti 2 ga teng bo'lganda 50 gradusda tezlik o'n gradusdagga qaraganda 16 olti marta katta bo'ladi ya'ni 06 10 gradusda bo'lsa to'qqizu olti ellik gradusda bo'ladi tezlik demak ushbu mana bu alohida bitta tenglama mana bundan kelib chiqdi ya'ni vango formulasidan